Assalomu alaykum. Qo'shni, yaxshimisiz? Mana shu kalit Rahmat. sizda turib tursin. Hozir xo'jayinim olib ketadilar, maylimi? Xo'p. Kelin aka, Sadola yaxshimisan? Kelin uyda kalitini berib ketibdi, ana shuni Ey dadasi qo'shni. Ana aka. Rahmat. Dadasi meni kechiring. Sizni to'g'ri tushundim. Boshqa qaytarilmaydi. Sani ovozing tugul, yo'talingni ham begona erkak eshitmasin. Sani ovozing tugul, yo'talingni ham begona erkak eshitmasin. Dayus kim? Dayus payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom aytadilarki, jannatni hidini ham hidlamaydi. Dayus. Jannatning hidi va holbuki jannatning hidi 40 yillik masofadan sezilib turadi.